Murojaatlarga qo'yiladigan talablar qanday? O'zbekiston Respublikasi jismoniy va yuridik shaxslarning murojaatlari to'g'risidagi qonunning 6-moddasiga ko'ra, jismoniy shaxsning murojaatchida jismoniy shaxsning familiyasi, ismi, otasining ismi, uning yashash joyi to'g'risidagi ma'lumotlar ko'rsatilgan bo'lishi kerak. Yuridik shaxsning murojaatida yuridik shaxsning to'liq nomi, uning joylashgan yeri, pochta manzili to'g'risidagi ma'lumotlar ko'rsatilgan bo'lishi kerak. Jismoniy va yuridik shaxsning murojaatida davlat organining, tashkilotning aniq nomi, murojaat yuborilayotgan mansabdor shaxsning lavozimi yoki familiyasimi, ismi, otasining ismi ko'rsatilgan. Shuningdek, murojaatning mohiyati to'g'risida bayon etilgan bo'lishi kerak. Murojaatlarda murojaat etuvchining elektron pochta manzili, aloqa telefonlari va fakslari raqamlari ko'rsatilishi mumkin. Murojaatlar davlat tilida va boshqa tillarda beriladi. Murojaat etuvchining vakillari orqali berilgan murojaatlarga ularning vakolatlarini tasdiqlovchi hujjatlar ilova qilinadi.